Lavhada hikoya qilingani kabi zamonamizning mehnatkash soddadil ayollarning faoliyati, hayotidan roziligi, birini ikki yo'g'ini bor qilishga bo'lgan intilishlari har qanday insonni havasini keltiradi. Halollikda gap ko'p. Ammo peshona teri bilan pul topish o'rniga turli qing'ir ishlarga bosh suqib nopok yo'llar orqali daromadga ega bo'lishni istab ish tutayotganlar ham afsuski jamiyatimizda uchrab turibdi. Xususan Farg'ona viloyatining Qo'qon shahrida 2 nafar fuqaro kuchli ta'sir etuvchi dori vositalari savdosi bilan shug'ullanayotganligi fosh etildi. Qo'limdagi pul va ushbu pulni ishlab topish uchun kimdir halol mehnat qiladigan bo'lsa, yana kimdir turli qing'ir yo'llarni tanlaydi. Farg'ona viloyatining Qo'qon shahrida ham 2 nafar fuqaro qonuniy talablarini chetlab, kuchli ta'sir etuvchi dori vositalarini noqonuniy ravishda oldi sotish bilan shug'ullanayotganligi haqida Qo'qon shahar ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasiga xabar kelib tushdi. Shundan so'ng ushbu shaxslarni zudlik bilan kim ekanligini aniqlab, qo'lga olish choralari ko'rildi va tezkor tadbir tashkil etilib, gumonlanuvchi ular avvaliga obdon kuzatildi va Qo'qon shahridagi O'rda maydoni oldida maxsus xaridorga 550 ming so'm evaziga oq rangdagi dumaloq shakldagi dori vositalarini sotgan vaqtida qo'lga olindi. Qo'qon shahar O'rda istirohat bog'i yonida 2 nafar shaxs maxsus xaridorga maxsus tadbir uchun berilgan 550 ming so'm miqdordagi pullar evaziga 18 dona tramadol dori vositasini sotayotgan paytda ashyoviy dalillar bilan qo'lga olingan. Tadbir davomida ushbu shaxslarning yoniga ko'zdan kechirilganda bir nafar shaxsning yonida 2 dona tramadol dori vositasi, yana bir nafar shaxsning yonida 20 dona tramadol dori vositasi mavjudligi aniqlanib, ashyoviy dalil tarqasi olingan. Hozirda gumonlanuvchi qilgan xatosidan afsusda. Tramadol dori vositasini tanishim so'rashdi, 550 ming pul berishdi. Qiyinchilikdan afsusdaman. Kechirishlarini so'rayman, boshqa qaytarilmaydi. Biroq endi bu kech, chunki jinoyat jazosiz qolmaydi. Hozirda ushbu holat yuzasidan Qo'qon shahar ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi huzuridagi tergov bo'linmasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 273 moddasi tegishli bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, har ikki shaxsga nisbatan qamoqqa olish tarzidagi chora tanlangan. Hozirda mazkur jinoyat ishi yuzasidan dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Elyor Ahmedov, Zamon informatsion dasturi uchun Qo'qon shahridan.